2022 yıl 20 dekabr günü Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universitetining Xorijiy filologiya fakulteti tashabbusi bilan Islomda ustozning o'rni, mashaqqat va zahmatlari mavzusida davra suhbati tashkillashtirildi. Tadbirga Peshqadamlar karvoni loyihasi rahbari ustozi Odinaxon Muhammad Sodiq taklif qilindilar. Bugun ustozlar haqida gapirar ekanmiz. Ustozlar haqida juda ham ko'p gapirish kerak. Juda ham ko'p gapirish kerak. Birinchi o'rinda ularni haqlarini ado qilgan bo'lamiz. Qolaversa gapirgan sari ularni holatini yaxshi tushunamiz, shunga yarasha ularga munosabatda bo'lamiz, yondoshamiz. Qolaversa ulardan o'rnak olamiz. Alloh subhanahu va taolo avvalambor o'zini kalomida marhamat qilib يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُ الْعِلْمَ دَرَجَاتِ deydi. Allah Ta'ala sizlerden iman keltirgenlerini ve ilim bergenlerini derecatını kotaradı. Demek ustazlar ilim egesi, ilim sahibi bölgenler için onların derecatları var. Şunindek ilim sahibi bölgen insan bilen ilimsiz bölgen insan beraber bölmeydi. Avvalan bor Alloh subhanahu va taolo ustoz deb zotlarga ilm berib, mana shu bilan ularni karamli qilgan ekan, o'zini fazlidan, karamidan ko'rsatgan ekan. Demak, mana shuni yuzasida Alloh avvalo o'zi ikrom qilib turibdi. Biz bandalari qolaversa ularga shogird tutilgan insonlar albatta ularni hurmatlarini joyiga qo'yishimiz kerak. Bugungi tadbirni o'tkazishdan maqsad bugungi kundagi talaba yoshlar o'rtasidagi odob axloq qoidalari, ularni ustoz bilan o'rtasidagi munosabatlaridagi muammolar, yuzaga kelayotgan kamchiliklarni bartaraf etish, shunga islom tarafidan yondashish va muammolarni ijobiy yo'l bilan hal qilish maqsadida bu tadbirni tashkil qildik. Ustoz Odinaxon Muhammad Sodiq orqali shariatga muvofiq qoidalar orqali tushuntirishni maqsad qilgan edik. Alhamdulillah maqsadimizga erishdik deb o'ylayman. Juda ham chiroyli ma'ruza bo'ldi. Talabalar xursand, ulardagi savol-javoblardan, ulardagi kayfiyatdan buni ko'rish mumkin. Bintu Sodiq muallim media tashkilotchilariga, ishchilariga ham rahmat. Bunaqa tadbirlar davomli bo'lishini tilab qolaman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda marhamat qilib aytadilar. Kattalarimizni hurmat qilmagan, kichiklarimizni rahim qilmagan va olimlarimizni haqqini bermaganlar bizdan emas dedilar. Ibn Muborak rahimahulloh Tahzibul Kamalda nubuvvatdan keyin ilm tarqatishdan ko'ra yaxshiroq darajani bilmayman deb aytgan edi. Shu jihatdan muallimlik, murabbiylik va ustozlik martabasi buyuk sharaf sanaladi.